Assalomu alaykum, assalomu alaykum, g'ildirakdoshlar. Keyingi obzorimiz Labalardan bo'ladi. 2025-yil 2 aprel, chorshanba, mashina bozorida. Chiroqchi chorshanba mashina bozorida. Bizga kuzatishda davom eting. Videomizda kamchilik, xatolar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Mana bu Laba пачка ekan. 24 dedingizmi, aka? 25. Dokumentda 25. Qancha yurdik? 600 kilometr. 600 kilometr. Demak, пачка ekanda. 600 kilometr yurgan. Пачка Laba. Metallar taqilgan. Metalldan taqdingizmi? Sozlabsiz-da, zo'r qilibsiz. Tayyor ekan. Metallari ham bor ekan mana. Balon o'zinikimi? Qanday bo'ladi? Родной balon. 2025, 600 kilometr yurgan. Metan taqdingiz. Necha pul qilib beramiz buni naqd pulga? Naqdga 105 bo'lsa beryapman. 105 bo'lsa beraveramiz. Qayer mashinasi? Sharq 7 so'm. Shuni dumini 100 qilsak bo'lmaymi? 100 qilsak bo'lmaymi? Tekis. Naqd pulga. Yurtdoshlarimiz 20 ming kishi ko'radi olarligi. Aka, qo'shsa beryapman. Qo'shsa berasiz, bo'ladi. Telefon raqamingiz? 94 94lik 060 060 31 37. 31 37 bo'ldi. Savdoyingiz bersin. Akamiz aytyapti, metan taqdim deyapti, hali пачка 25 ga 25, 600 kilometr yurgan, 100 ga qo'shsa beraman deyapti. Tayyor. Bu ham sizlardanmi? Sizdanmi, aka? Yili nechta, tog'a? 2006. 2006 Laba. Puling yilidan. Yangimi bu? Nechi? Yo'talib qo'ygan orqasiga. Eshitdilar, qo'ygan aka. Metani bor ekan. Holatlar. Aklimatni qo'ygan joyga qilib ketdik. 2006, qancha yurdingiz? Bilmayman, uch kun. Uch kun. Qancha yurgan bilmayman lekin. Ha, necha pul deyapmiz buni naqd pulga? Ha, bir 54lar, 53lar beraveramiz. Mana buni 50 ichidan. 2006. Qayer mashinasi? Sharsabz. Sharsabz mashinasi. 45 larga bo'lmaydi. Yo'q. Bu nechi pul? To'g'ri kelmaydi. Oxiri 53, 54 bo'ladi. 53 54 ha? Telefon raqamingiz? 88lik Aha. 131 Mhm. 73 00. Lekin zo'r yasabsiz lekin. Tayyorda, qarang. Tayyor, ha. Bironta bir irkit joyi yo'q ekan. Shunda bu yer задний mostlarda, korobkalarda, motorda ishi yo'qmi? Motor, korobka, zannos hammasi zo'r. Zo'r, ha, zubora. Texnik ishi yo'q. Yo'q. Bo'ldi, aka. Oladi, ishini haydaydi. Haydaydi. Laba yaxshi yasalgan ekanligi, badallari ham tiniq turibdi. 53 million bo'lsa beramiz deyapti og'amiz. Ustiga bagajlar ham qo'yib qo'ygan. Bemalol telefon sabz mashinasi. Bu ham sizlardanmi, aka? Yili 98 aka. nechi? 98. 98. 98 Laba. 98, qancha yurdingiz? 45, 200. 245 metani bor. Yo'q, propani. Parapani bor. Bu задний most, motorlarda ishi yo'q. Ishi yo'q. Tayyor, ha? Tayyor. Necha pul qilib beramiz? Kelishamiz endi. Necha pul deyapmiz? 45 deyapmiz endi. 45, 40 dan past bitami? 35 larga. Yo'q. Bitmaymi? Bitmaydi. Demak, 35 ta baland. Baland, baland. Baland bitta. Qayer mashinasi? Kitob. Kitob mashinasi. Telefon raqamingiz? 99lik 436 20 60. Bo'ldi, aka, telefon qilib savdoyingiz bersin. Akamiz aytyapti, 35 dan balanti, 40 dan past bitadi deyapti. Telefon qilib olasiz bemalol. Yili necha ekan, do'stim? 19 2019 yili, yangiroq Laba. Qaymoq rang. Metanlari bormi? Tintlari zo'r yasabsiz lekin, temirli qilib yasabsiz lekin. Temirli yasabdi. Mana emas, temir qilib yasagan. Mahkam yasagan ekanda akamiz. Dengiz kemiyam, ya, Moskvada. Ha, qolib keladi. Shunday. Tinglar, metanlari bor ekan. Holatlar. Bu necha pul deyapmiz aka? Bu 85 damiz aka. 2019 qancha yurgan? Zavodskiy labo. Zavodskiy loba. 2 yoshdan ziyodroq. 2 yildan ziyod yurdi. Motorida, korobkasida ishi yo'q. Yo'q. Texnik ishi yo'q. Yo'q. Ancha qilingan. Buni kelishib ayting, necha pul qilib beramiz? Naq pulga. Nima senga aka? 70 qilib beramizmi? Alloh qo'ysa beramiz. 70 dan baland bitadi. 80 dan pasti, 70 dan balanti. Ha? So'ragan qanaqa aka? Qayerda mashinasi? Uzordiki. Uzordik. Telefon raqamingiz? 99lik Aha. 713 Aha. 33 67. Bo'ldi aka, telefon raqami. Dokumentda muammo yo'q. Yo'q, nomida. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, savdoyingiz bersin. Necha ekan tog'a yili? 24ning oxiri. 24ning oxiri. Oxiri, 24ning oxiri. 2024ning oxiri deyapti akamiz. Salon mashina ekan. Nimalar qo'ydingiz? Odamlar keyin gaz qo'ydi. Qanday gaz? Bolani almashtirdim. To'rtta bolani almashtirdingiz. Orqasiga mana 8 ni rezina qo'ydim mana. Orqasiga mana. Ha, rezina qo'yibsiz. Ha. Qancha yurgan? Mana 7000. 7000. Qarang, metan qo'ydingiz, Ha. balon qo'ydingiz. Qo'ydim, rezina Ha, qo'ydim. Rezina qo'ydingiz. Bo'ldi. 2024 oxiri. Oxiri 105 million deyapman. Buni naqd pulga 95 ga beramizmi? Naqd pulga raskarga 100 boshim og'riyapti gapdan. 100 ga beraman. 100 ga berasiz. 100 ga beraman. Bo'ldi. Ha, mana shu. Telefon nomeringiz Yozing 91lik 91lik 451 451 13 Aha, 02. bo'ldi. Qayer mashinasi? Chiroqchi sentri. Chiroq sentri. Sentri. Bo'ldi. Olingan turibdi uyda. Turibdi. Ish qilgan emas. Bo'ldi. Akamiz aytadi, balon qo'ygan, metan qo'ygan. Ya metan emas. Parapan qo'ygan ekan, ha. Parapan ekan. Parapan shunday chiqib ketganmi? Katta balon. Ha, kichkina ekan. Kichkina ekan. Rofani bordi bir 50 talik. Rezin qo'yganman deyapti orqaga. Tayyor ekan. Teginlar 2024 oxiri. Toza kraska. Chiroqchini mashinasi. 100 bo'lsa beraman deyapti. Bu bo'ri chilishgan ustidan bo'lganmi deyman. Necha ekan yil aka? 2021. 21. Bravo. Kecha qo'ydim. Bu shunda xolodilnikmi aka? Холодильник emas bu, просто ana Просто budka. O'tkal. 21 qancha yurgan aka? 95 ming. 95 ming. Necha pul deyapmiz? 95 ming million. Bo'lishi necha pul naqd pulga? 85 ga bitami? 90 dan pastiga bitami yo'qmi? Pastigachi. Yetti. Mana dokument, dokument. Buni olib qolsangizchi. Qo'ysak Uni olmasa kerak. 90 bering qo'lida. Uni olmasa kerak. 90 berib buni olib qo'y. Qayerda mashinasi aka? Tayyor yo'g'ini oling, nima qilasiz? Kelyapti, yo'q o'ziga boshlagan. Qayerda mashinasi? Shu Charsab. Charsab. Telefon raqamingiz? 97lik 316 20 Ha, bo'ldi aka, telefon qilishadi. YouTube'mi? YouTube. Bu ham kimgadir kerak-da. Yuk tashiydiganlar. Sizdanmi boshliq? Yili Yil 2010-yil aka. 2010. Tayyor holatlari a'lo. Metan, benzin. Hamma narsasi bor. Ha, uch qator usilinni yasalgan. Assalomu alaykum. Sarvar aka. Nima lava aralab yuribsiz? Qanaqa yasalganmi? Mal 21 aka butkali. 22 lira 100, 90 deyapti. 22 lira 100 bizdan bilan ekan. Ha, oq. Aytilmayapsiz siz. Aka keling. 2006, 2010. 2010. 2010. Qancha yurgan? Aka, o'sha paylo tabloga пробег lar turibdi aka. Motor, коробка, задний, ходовой lari Ishi yo'q. yaxshi, yo'q aka, shu yo'q. Texnik ishi yo'q. Yo'q, dokument Necha o'zimiz bilan. deyapmiz? 62 so'rayapmiz aka. Kelgan клиент lardan bo'laveradi. Savdosi bor. 55 ga berdim. Endi savdosiga qarabdi aka, Savdosiga qarab. Savdosiga qarab qilinaveradi aka. Telefon raqamingiz? 88lik 942 0022. Dokument bormi, yo'q? Yo'q aka, o'zimiz bilan bitib ketadi Bo'ldi, dokumentlar bo'ldi, akajon. tushunarli. Xullas, akamiz aytyapti, 55 dan nari biri bitadi deyapti. 2010 yasalgan Labo. Yuma telefon qo'rasizdir. Shu yerda yakunladik. Nexia 1, Nexia 2lardan bular keyingi videolarimiz. Kanalga o'tib obuna bo'lib qo'ying, jigar. Bitta like bosib qo'yasiz.